quyidagi tenglamalarni yechamiz. Bu yerda tenglamalarni yechish uchun biz quyidagi qoidadan foydalanamiz. Birinchisi sinus x teng 0. Sinus x ning nollarini bilamiz. Bu nollari x teng pk. Pk sonlari bo'ladi. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. İkincisi, qachon sinus x 1 ga teng? 1 sinus x ning eng katta qiymati sinus x 1 ga teng bo'ladi agar x pi taqsim 2 qo'shuv 2 k pi ga teng bo'lsa. Bu yerda k butun son. Ya'ni 1 ga teng bo'ladigan qiymatlari quyidagilar x ning. Uchinchisi, qachon sinus x minus 1 ga teng bo'ladi? X teng minus pi taqsim 2 qo'shuv 2 k pi qiymatlarida. Bu yerda k yana butun son. Demak, mana shulardan foydalanamiz. Mana birinchi misol. Sinus 6x teng 0 ga. Tenglamani yechish uchun, mana sodda tenglamani yechish uchun mana masalan kelinglar 6x ni bir t bilan belgilaylik. 6x t ga teng bo'lsin. Bu holda biz sinusni teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Mana birinchi tenglama hosil bo'ldi. Uning yechimi x teng pi ka. Bizning holda t teng pi ka. T ning o'rniga 6x ni qo'yamiz. Bu yerdan x ni topamiz. Buning uchun 6 ga bo'lib yuboramiz. Pi ka taqsim 6. Javob chiqdi. Demak x tenglamani yechimi mana bu sonlar ekan. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Demak bu birinchi tenglamani yechimi. Endi ikkinchi tenglamaga o'tamiz. Bu yerda ham belgilab borishimiz mumkin. 2 qo'shuv 2x qo'shuv 3 ni t bilan belgilaymiz. Natijada biz sinus t teng 1 tenglamani hosil qilamiz. Mana sinus t sinus x teng 1 tenglama. Xuddi shu ko'rinishga keldi. Bu yerda x ning o'rnida t kelyapti. T teng pi taqsim 2 qo'shuv 2k pi. Men ka butun sonlar to'plamiga tegishli. Uni oxirida yozib qo'yamiz. Bu hozircha shu ko'rinishda yozamiz. Endi t ning o'rniga 2x qo'shuv 3 ni yozaylik. 2x qo'shuv 3 teng pi taqsim 2 qo'shuv 2k pi. Tenglamadan x ni topamiz. 3 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. Keyin 2 ga bo'lib yuboramiz. 2x teng pi taqsim 2 minus 3 qo'shuv 2k pi. Endi 2 ga bo'lib yuboramiz. Pi taqsim 4 minus 3 taqsim 2 qo'shuv k pi. K tegishli z ga. Oxirida mana k tegishli z ga butun sonlar to'plamiga deb yozib qo'yamiz. Shunday qilib ikkinchi tenglamaning yechimi mana bu sonlardan iborat bo'ladi. Navbatdagi misol, uchinchi misolga o'tamiz. Sinus x taqsim 3 teng 0. Bu yerda ham masalan x taqsim 3 ni t bilan belgilashimiz mumkin yoki birdaniga biz mana shu formuladan foydalanishimiz mumkin. Mana x ning o'rniga x taqsim 3 kelyapti. X taqsim 3 teng k pi. Mana k pi, mana buni yozdim. Endi bu yerdan x ni topamiz. 3 k pi. X topildi. Endi k ni yozib qo'yamiz. K butun sonlar to'plamiga tegishli. Demak javob x teng 3 k pi tenglamani yechimi. To'rtinchisi, bu tenglamani ildizlarini topamiz. Bu yerda ham masalan mana buni belgilab olishimiz mumkin t bilan. Bu holda biz sinus t teng minus 1 tenglamani hosil qilamiz. Sinus x teng minus 1 mana bu tenglamani yechimi quyidagi sonlardan iborat. Demak shu formuladan foydalanamiz. T teng minus pi taqsim 2 qo'shuv 2 k pi. Endi t ning o'rniga mana bu ifodani olib kelib qo'yamiz. 3x taqsim 2 minus pi taqsim 4 teng minus pi taqsim 2 qo'shuv 2 k pi. Pi taqsim 4 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. 3x taqsim 2 teng va pi taqsim 4 minus pi taqsim 2 minus pi taqsim 4 bo'ladi qo'shuv 2 k pi. Endi 2 ga ko'paytirib 3 ga bo'lib yuboramiz. Bu holda x teng bo'ladi 2 ga ko'paytirsak bu yerda
minus pi taksım 2, 3'ge bölsek minus pi taksım 6. Bu yerde 4 taksım 3. 4k pi taksım 3. K tegişli bütün sallar toplanmıyor. Şimdi yakalıp biz bu teğnemeni geçtik. Bana bu teğnemeni ildizleri bana bu sallardan ibaret eken. Bir de k bütün sallar.